Assalomu alaykum, ahli O'zbekiston. Sizlar Erkin Tungi Fon kanalini kuzatib bormoqdasizlar. Sizlarga kun mobaynida Tungi Fonga oid bo'lgan foydali ma'lumotlarni Erkin Tungi Fon kanaliga joylab boramiz. Shuning uchun ham Erkin Tungi Fon kanaliga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Yana bir fayzli xonadonimizda tungi fon ishlarimizni o'z yakuniga yetkazdik. Biz bu xonadonimizning shapka qismlarini, ikki ayvon qismlarini hamda ruvot xonalarini tungi fonlar bilan bezab berdik. Tungi fonning kvadratiga hisoblaganimizda, bu xonadonimizga 130 kvadrat atrofida tungi fon ishlatdik, aziz do'stlar. Tungi fonimizning 1 kvadrat metrini barcha расход lar ichida 140 ming so'm atrofida qilib bermoqdamiz. Shunda bu xonadonimizga 17 million 550 ming so'm atrofida pul ketdi, aziz do'stlar. Xonadon egalaridan ustakalarimizga faqatgina bir mahal обед berildi. Sizlarga ham shunaqa sifatli tungi xizmatlar kerak bo'lsa, ekranimizda ko'rsatib o'tirgan nomerlarimizga aloqaga chiqib, buyurtma bersanglar ham bo'ladi. Inshaalloh, keyingi xonadon sizlarniki bo'ladi. Sizlar Erkin Tungi Fon kanalini kuzatib bordinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammanglar ishlarga omad.